Hurmatli do'stlar, bizni qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun Hurma jamoasi nomidan katta rahmat aytmoqchimiz. Ammo kanalimiz rivojlanishi, unda kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalga obuna bo'lishingiz hamda yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim. Qolaversa ushbu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing. Siz uchun bu sarflangan bir soniya xolos, biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir. Hurmat bilan Hurma jamoasi. Marhamat. Tomosha qiling. Kotib AI neyro tarmoqlardan foydalangan holda audio va video kontentni transkriptsiyalovchi ko'p funksiyali yangi xizmat. Bu birgina tinima 4 trillion dollarlik sanoatlarni vujudga keltirdi va insonlarning tavakkal qilishga bo'lgan munosabatini o'zgartirdi. Sizningcha, derivativlarning hajmi, ko'lami va ahamiyati haqida ko'pchilik xabardormi? Yo'q, bunday emas, chog'i. Aslida bu tinglama fizikadan atomlarni kashf etish, issiqlikning qanday uzatilishini tushunish va kazinoda blackjack o'yinida qanday yutishni o'rganishdan kelib chiqqan. Shunday ekan, fond bozori ilg'orlarining ayrimlari tajribali treyderlar emas, balki fiziklar, olimlar va matematiklar bo'lgani ajablanarli emas. 1988-yilda matematika fanlari professori Jim Simons Medallion Investment Fondni tashkil etgan va keyingi 30 yil davomida har yili Medallion fondi bozor o'rtachasidan yuqori daromad keltirgan. Ozgina emas, balki yiliga 66% yuqori daromad. Bunday o'sish sur'atida 1988-yilda birjaga kiritilgan 100 dollar bugun 8 milliard 400 million dollarga aylangan bo'lardi. Bu Jim Simonsni shubhasiz tarixdagi eng boy matematikka aylantirgan. Ammo matematikani yaxshi bilish moliyaviy bozorlarda muvaffaqiyatni kafolatlamaydi. Isaac Newton bunga yorqin misol. 1720-yilda Newton 77 yoshda bo'lgan va juda boy bo'lgan. U 10 yillar davomida Cambridge'da professor bo'lib ishlash orqali ko'p pul topgan va qirollik tangaxonasi boshlig'i sifatida qo'shimcha daromad olgan. Uning sof boyligi 30 ming funt sterling edi. Bu bugungi kunda 6 million dollarga teng. Boyligini ko'paytirish uchun Newton aksiyalarga sarmoya kiritgan. U tikkan katta summalarning bir qismi Janubiy dengiz kompaniyasiga qo'yilgan edi. Ularning faoliyati afrikalik qullarni Atlantika okeani orqali tashish bo'lgan. Biznes gullab-yashnayotgan va aksiyalar narxi tez o'sayotgan edi. 1720-yil apreliga kelib, Newton aksiyalarining qiymati 2 barobar oshgan. Shunda u o'z aksiyalarini sotgan. Biroq aksiyalar narxi ko'tarilishda davom etgan va iyun oyiga kelib, Newton aksiyalarini qayta sotib olgan hamda narx cho'qqiga chiqqanda ham aksiyalarni sotib olishni davom ettiravergan. Narx tushishni boshlaganda Newton aksiyalarni sotib yubormagan. U narx pasayishidan foydalanib, yanada ko'proq aksiya xarid qilgan. Ammo narxda tiklanish bo'lmagan va oxir-oqibat u o'z boyligining 3dan 1 qismini yo'qotgan. Nima uchun buni oldindan ko'ra bilmaganini so'rashganda Newton shuna javob bergan: "Men osmon jismlari harakatini hisoblay olaman, odamlarning aqlsizligini esa yo'q." Xo'sh, Simons Newton noto'g'ri qilgan nimani to'g'ri bajargan? Birinchidan, Simons ulkan olimlarning yutuqlaridan foydalanish imkoniyatiga ega edi. Moliyaviy bozorlarni modellashtirish uchun matematikadan foydalanishining asoschisi 1870-yilda tug'ilgan Louis Bachelet edi. U 18 yoshida ota-onasidan ajrilgan va otasining vino biznesini boshqarishga to'g'ri kelgan. Bir necha yildan so'ng u biznesni sotgan va fizikani o'rganish uchun Parijga ko'chib o'tgan, ammo u o'zini va oilasini ta'minlash uchun ish topish kerak edi va Parij fondi birjasida ish topgan. Birja ichida Newtonning odamlar aqlsizligi iborasi yuqori shaklida namoyon bo'lardi. Yuzlab treyderlar narxlarni baqirib aytib, qo'l ishoralari bilan muloqot qilib, bitimlar tuzardi. Bachelet'ning e'tiborini tortgan narsa option deb ataladigan shartnomalar edi. Eng qadimgi ma'lum optionlarni miloddan avvalgi 600 yillarda Yunonstonlik faylasuf Miletlik Tales sotib olgan. U kelayotgan yozda zaytun hosili mo'l bo'lishini taxmin qilgan. Bu g'oyadan foyda olish uchun u zaytun siqish moslamalarini sotib olishi mumkin edi. Agar u haq bo'lsa, ularga talab juda yuqori bo'lardi, ammo u mashinalarni sotib olish uchun yetarli mablag'ga ega emasdi. Buning o'rniga u barcha mavjud zaytun pressi egalariga borib, yozda ularning presslarini belgilangan narxda ijaraga olish huquqini ta'minlash uchun ozgina pul to'laydi. Hosil yig'imi kelganda, Tales haq bo'lib chiqadi. Zaytun shunchalik ko'p bo'ladiki, press ijarasi narxi osmonga chiqib ketadi. Tales press egalariga oldindan kelishilgan narxni to'laydi, so'ngra ularni yuqoriroq narxda ijaraga beradi va farqi unga foydaga qoladi. Shunday qilib, Tales birinchi ma'lum sotib olish, ya'ni call optionni amalga oshirgan. Sotib olish optionni sizga kelajakda ma'lum bir narxda, strike narx deb ataladi. Biror narsani sotib olish huquqini beradi, ammo majburiyatli emas. Shuningdek, siz put optionni ham sotib olishingiz mumkin. U sizga kelajakda strike narxida biror narsani sotish huquqini beradi, ammo majburiyatli emas. Put optionlari narx tushishini kutganingizda foydali.
Call optionlar esa narx ko'tarilishini kutganingizda foydali. Masalan, Apple aksiyasining hozirgi narxi 100 dollar deylik, lekin siz uning ko'tarilishini kutmoqdasiz. Siz 10 dollarga call optionni sotib olishingiz mumkin. U sizga 1 yildan keyin Apple aksiyasini 100 dollarga sotib olish huquqini beradi. Majburiyat emas. Bu strike narxdir. Kichik qo'shimcha sifatida Amerika optionlari muddati tugagunga qadar istalgan sanada amalga oshirilishi mumkin. Yevropa optionlari esa faqat muddat tugash sanasida amalga oshirilishi kerak. Sadoroq bo'lishi uchun biz Yevropa optionlariga e'tibor qaratamiz. Shunday qilib, agar 1 yildan keyin Apple aksiyasining narxi 130 dollarga ko'tarilsa, siz optiondan foydalanib, aksiyalarni 100 dollarga sotib olishingiz va darhol ularni 130 dollarga sotishingiz mumkin. Option uchun to'langan 10 dollaringizni hisobga olsak, siz 20 dollar foyda qilgan bo'lasiz. Aksincha, agar 1 yildan keyin aksiya narxi 70 dollarga tushsa, siz optiondan foydalanmaysiz va option uchun to'langan 10 dollaringizni yo'qotasiz. Shunda qilib, foyda va zarar diagrammasi quyidagicha bo'ladi. Agar aksiya narxi strike narxidan past bo'lsa, siz option uchun to'lagan pulni yo'qotasiz, ammo agar aksiya narxi strike narxidan yuqori bo'lsa, bu farqdan option narxini ayirgandan so'ng qolgan summa sizga foyda qoladi. Optionlarning kamida 3 ta afzalligi bor. Birinchisi, u sizning yo'qotishlaringizni cheklaydi. Agar siz option o'rniga aksiyaning o'zini sotib olgan bo'lsangiz va u 70 dollargacha tushib ketsa, siz 30 dollar yo'qotgan bo'lardingiz. Nazariy jihatdan, agar aksiya narxi 0 gacha tushsa, siz 100 dollar yo'qotishingiz mumkin. Ikkinchi afzallik shundaki, optionlar leverage beradi. Agar siz aksiyani sotib olgan bo'lsangiz va uning narxi 130 dollargacha ko'tarilsa, sizning investitsiyangiz 30%ga o'sgan bo'lardi. Ammo agar siz optionni sotib olgan bo'lsangiz, siz faqat 10 dollar qo'yishingiz kerak bo'lardi. Shunda qilib, sizning 20 dollar foydangiz 200% daromad hisoblanadi. Salbiy tomondan, agar siz aksiyaga egalik qilgan bo'lsangiz, sizning sarmoyangiz faqat 30%ga pasaygan bo'lar edi. Option bilan esa siz 100% yo'qotgan bo'lardingiz. Optionlar savdosida katta foyda olish imkoniyati bor, ammo katta yo'qotishlar xavfi ham mavjud. Uchinchi afzalligi shundaki, optionlarni hedjlash vositasi sifatida ishlatishingiz mumkin. Menimcha, optionlarning dastlabki maqsadi tavakkalni kamaytirish yo'lini topish bo'lgan. Albatta, odamlar sug'urta sotib olishni xohlagach, uni foyda uchun sotishini istaydigan boshlar ham paydo bo'lgan va shunday qilib bozorlar shakllanadi. Optsiyalar juda foydali investitsiya vositasi bo'lishi mumkin, ammo mashaliy savdo maydonida ko'rgan narsa ayniqsa aksiya optsiyalari narxiga kelganda tartibsizlik edi. Ular yuzlab yillar davomida mavjud bo'lishiga qaramay, hech kim ularni to'g'ri narxlash usulini topa olmagan edi. Savdogarlar shunchaki narx haqida kelishib olish uchun muzokara olib borishardi. Shunday. Kelajakda biror narsani sotib olish yoki sotish huquqini hisobga olsak, bu juda noaniq savdo turiga o'xshaydi. Shu sababli bu g'alati narx belgilash bir qator iqtisodchilar va tadbirkorlarni asrlar davomida qiynab kelgan muammo edi. Ehtimollik nazarasiga qiziqib qolgan Bashelye bu masalaning matematik yechimi bo'lish kerak deb o'ylaydi va buni o'zining ilmiy rahbari Anri Pankarga doktorlik dissertatsiyasi mavzusi sifatida taklif qiladi. O'sha paytda moliya matematikasi bilan shug'ullanish odatiy hol emasdi. Ammo Bashelyeni hayratda qoldirib, Pankare rozilik beradi. Optsionni aniq narxlash uchun avvalo vaqt o'tishi bilan aksiyalar narxi qanday o'zgarishini bilish kerak. Aksiya narxi asosan xaridorlar va sotuvchilar o'rtasidagi tortishuv orqali belgilanadi. Ko'proq odam aksiya sotib olmoqchi bo'lsa, narx ko'tariladi. Ko'proq odam aksiya sotmoqchi bo'lsa, narx tushadi. Biroq xaridorlar va sotuvchilar soniga deyarli har qanday narsa ta'sir qilishi mumkin. Ob-havo, siyosat, yangi raqobatchilar, innovatsiyalar va hokazo. Shunday qilib, Bashelye bu omillarning barchasini aniq bashorat qilish deyarli imkonsiz ekanini tushunadi. Shuning uchun siz qila oladigan eng yaxshi narsa aksiyalar narxining istalgan vaqtda bir xil ehtimollik bilan ko'tarilishi yoki tushishini taxmin qilishdir. Shu sababli uzoq muddatli istiqbolda aksiyalar narxi tasodifiy tarzda yuqoriga va pastga harakatlanadi. Go'yo ularning keyingi qadami tanga tashlash orqali aniqlanayotgandek. Tasodifiylik samarali bozorning asosiy belgisidir. Iqtisodchilar samarali deganda odatda trading orqali pul ishlab bo'lmasligini nazarda tutishadi. Aktivni sotib olib, uni darhol foyda uchun sota olmaslik kerak degan g'oya samarali bozor gipotezasi deb ataladi. Odamlar qanchalik ko'p fond bozorini bashorat qilish orqali pul topishga urinsa va keyin shu bashoratlar asosida savdo qilsa, narxlarni bashorat qilish shunchalik qiyinlashadi. Agar siz va men ertangi fond bozorini bashorat qila olsak, bugun shunday qilgan bo'lardik. Biz ertaga ko'tariladi deb o'ylagan aksiyalarimizni bugunoq sotib olishni boshlardik. Agar shunday qilsak, aksiyalar ertaga emas, balki hoziroq ko'tarilardi, chunki biz tobora ko'proq aksiya sotib olyapmiz. Demak, bashorat qilishning o'zi kelajakdagi natijalar sifatiga ta'sir qiladi. Shuning uchun to'liq samarali bozorda ertangi narxlar hech qanday bashorat kuchiga ega bo'lmaydi. Agar shunday bo'lganida, biz bugun undan
foydalangan bo'lardik. Bu galton taxtasi. Unda uchburchak shaklida joylashgan tayoqchalar qatori va taxminan 6000 ta mayda sharsimon podshimniklar bor. Men bu sharchalarni tayoqlar orasidan qo'yishim mumkin. Har safar shar tayoqqa urilganda uning chapga yoki o'ngga ketishi ehtimoli teng 50-50. Shunday qilib, har bir shar bu tayoqchalar orasidan o'tayotganda tasodifiy yo'l bosib o'tadi. Bu esa har qanday alohida sharning yo'nalishini oldindan aytib berishni deyarli imkonsiz qiladi. Ammo agar men taxtani ag'darsam, barcha sharlar birgalikda har doim oldindan aytib berishi mumkin bo'lgan naqshni hosil qilishni ko'rasiz. Bu tasodifiy yo'llar to'plami normal taqsimotni yaratadi. U o'rtada joylashgan, chunki sharning bu yerga yetib kelish uchun bosib o'tishi mumkin bo'lgan yo'llar soni eng ko'p. Chetga chiqqan sari sharning u yerga yetib borish uchun bosib o'tishi mumkin bo'lgan yo'llar soni kamayib boradi. Masalan, agar shar bu yerga tushishni xohlasangiz, u pastgacha faqat chapga qarab ketish kerak. Demak, bu yerga yetib kelishning faqat bitta yo'li bor. Ammo o'rtaga yetib kelish uchun shar bosib o'tishi mumkin bo'lgan minglab yo'llar mavjud. Bashile aksiya narxi xuddi galton taxtasidan o'tgan sharga o'xshaydi deb hisoblangan. Tayoqchalarning har biri qo'shimcha qatori vaqt birligini ifodalaydi. Shunday qilib, qisqa vaqt ichida aksiya narxi faqat ozgina ko'tarilishi yoki tushishi mumkin, ammo vaqt o'tishi bilan narxlarning keng diapazoni yuzaga kelishi mumkin. Bashileyning ta'kidlashicha, aksiyaning kutilayotgan kelajak narxi joriy narx atrofida markazlashgan va vaqt o'tishi bilan kengayib boruvchi normal taqsimot bilan tavsiflanadi. Bashile o'zi yuqori haroratli joylardan past haroratli joylarga issiqlik tarqalishini tavsiflovchi tenglamani qayta kashf etganini anglaydi. Bu tenglamani dastlab 1822-yilda Jozef Furye kashf etgan edi. Shu bois Bashile o'z kashfiyotini ehtimollar radiatsiyasi deb ataydi. U moliya haqida yozgani uchun fiziklar jamoasi bunga e'tibor bermaydi. Ammo tasodifiy yurish matematikasi keyinchalik fizikaga deyarli bir asrlik jumboqni yechishga yordam beradi. 1827-yilda shotlandiyalik botanik Robert Brown mikroskop ostida chang donalarini kuzatayotganda mikroskop slaydidagi suvda muallaq turgan zarrachalarning tasodifiy harakatlanayotganini payqaydi. U bu harakatning changning tirik modda ekanligi bilan bog'liq yoki yo'qligini bilmagani uchun lava changi va meteorit jinslari kabi naorganik zarrachalarni ham sinab ko'rdi. Ular ham xuddi shunday harakatlanayotganini ko'radi. Shunday qilib, Braun yetarlicha kichik bo'lgan har qanday zarrachalar bu tasodifiy harakatni namoyon qilishni aniqlaydi. Bu harakat keyinchalik Braun harakati deb ataladi. Biroq uning sababi uzoq vaqt sir bo'lib qoladi. 80 yil o'tgach 1905-yilda Einstein bu savolga javob topadi. O'tgan 200 yil davomida gazlar va suyuqliklar molekulalardan tashkil topgan degan g'oya tobora ommalashib borgan edi. Ammo hamma ham molekulalar fizik ma'noda haqiqatan mavjud ekanligiga ishonmasdi. Shunchaki bu nazariya ko'plab kuzatuvlarni tushuntirib bera olardi xolos. Shu g'oya Einsteinni Braun harakati zarraga har tomondan har lahzada uriluvchi trillionlab molekulalar tufayli yuzaga keladi degan farazga olib keldi. Ba'zida zarraga bir tomondan boshqasiga qaraganda ko'proq molekula uriladi va u darhol harakatga keladi. Matematika hisobni keltirib chiqarish uchun Einstein kuzatuvchi sifatida biz bu to'qnashuvlarni hech qanday aniqlik bilan ko'ra olmasligimiz yoki bashorat qila olmasligimizni taxmin qildi. Shuning uchun har qanday vaqtda zarrachaning bir yo'nalishda harakatlanish ehtimoli boshqa yo'nalishda harakatlanish ehtimoli bilan teng deb hisoblaymiz. Xuddi birja narxlari kabi mikroskopik zarralar galton taxtasidan tushayotgan shar kabi harakatlanadi. Zarrachaning kutilayotgan joylashuvi vaqt o'tishi bilan kengayadigan normal taqsimot bilan tavsiflanadi. Shuning uchun ham mutlaqo harakatsiz suvda ham mikroskopik zarrachalar tarqaladi. Bu diffuziyadir. Braun harakati sirini ochish orqali Einstein atomlar va molekulalar mavjudligining aniq isbotini topdi. Albatta, u Bashelening tasodifiy yurishini 5 yil oldin kashf etganidan bexabar edi. Bashele doktorlik dissertatsiyasini tugatgunicha u nihoyat optionni narxlashning matematik usulini ishlab chiqdi.
Yodda tutingki, call opsiyasi bilan agar aksiyalarning kelajakdagi narxi strike narxidan past bo'lsa, siz option uchun to'langan pulni yo'qotasiz. Ammo agar aksiya narxi strike narxidan yuqori bo'lsa, bu farq cho'ntakka qoladi va agar aksiya siz option uchun to'laganingizdan ko'proq oshgan bo'lsa, sof foyda olasiz. Shunday qilib, option sotib oluvchining foyda olish ehtimoli narxning uning uchun to'langan narxdan ko'proq oshish ehtimoli bo'lib, bu yashil bo'yalgan hududga teng. Sotuvchining pul ishlash ehtimoli esa narxning yetarlicha past bo'lishi va xaridor to'laganidan ko'p pul ishlamasligi ehtimoli bo'lib, bu qizil bo'yalgan hududdir. Foyda yoki zararning har bir natijaning ehtimoliga ko'paytirib, Bashley optionning kutilayotgan daromadini hisoblab chiqadi. Xo'sh, uning narxi qancha bo'lishi kerak? Agar option narxi juda yuqori bo'lsa, hech kim uni sotib olishni xohlamaydi. Aksincha, agar narx juda past bo'lsa, hamma uni sotib olishni xohlaydi. Mashinaning fikricha, adolatli narx xaridorlar va sotuvchilar uchun kutilgan daromadni tenglashtiradi. Ikkala tomon ham bir xil miqdorda yutish yoki yutqazish kerak. Bu Bashelening optionni qanday to'g'ri baholash haqida kashfiyot edi. Bashele dissertatsiyasini tugatgach, tasodifiy yurishni ixtiro qilishda Einsteindan o'zib ketdi va yuzlab yillar davomida option treyderlar yecha olmagan muammoni hal qildi. Lekin hech kim buni payqamadi. Fiziklar bunga qiziqmadi, treyderlar esa bunga tayyor emas edi. Birja treyderlari milliardlab dollarlarni odamlarning aqlsizliklariga tikib, tunda qanday uxlashlarini bilmayman, lekin men ushbu videoning homiysi Aid Sleep tufayli juda yaxshi uxlayapman. Men yaqinda Avstraliyaga ko'chib o'tdim. Bu yerning havosi juda issiq. Ammo Aid Sleep Pod yordamida tunda isib ketmayapman. Bu yotoq haroratini nazorat qilish va qanchalik yaxshi uxlayotganingizni kuzatish imkonini beruvchi aqlli matrasdir. Haroratni 13 Celsius darajadan 43 Celsius darajasigacha xohlaganingizcha belgilashingiz mumkin. Ayolimga mendan ko'ra biroz issiqroq harorat yoqadi. Shuning uchun har birimiz o'z tomonimizdan o'zimizga mos haroratni tanlay olishimiz juda qulay. Agar o'zingiz uchun qaysi harorat eng yaxshi ekanligini bilmasangiz, Pod sizning ideal haroratingizni o'rganadi va uni avtopilot yordamida tun bo'yi optimallashtirib boradi. Odatda butun boshda bir necha daraja salqinroq bo'lishni, keyin esa talab uyg'onishga yordam berish uchun isishni anglatadi. Shuningdek, u sizni yengil tebranish bilan uyg'otishi mumkin. Bu juda yoqimli va telefonning bezovta qiluvchi ovozi kabi yoningizdagilarni uyg'otib yubormaydi. Bilasizmi, men poddan foydalanishdan oldin va keyin uyqumni kuzatib bordim va poddan foydalangandan keyin uzoqroq uxlayotganimni va kamroq uyg'onayotganimni angladim. Agar buni o'zingiz sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, tavsifda keltirilgan havolani bosing. Videosini ushbu qismga homiylik qilgan uchun yana bir bor aytishlikka katta rahmat. 1950-yillarda yosh fizika fakulteti bitiruvchisi Ed Thorpe Los-Anjelesda doktorlik dissertatsiyasi ustida ishlayotgan edi. Bir necha soatlik masofada joylashgan Las-Vegas tez orada dunyoning qimor poytaxtiga aylanayotgan edi va Thorpe bu yerda katta boylik orttirish imkoniyatini ko'rdi. U Vegasga borib, blackjack stoliga o'tirdi. O'sha paytda dealer faqat bitta karta dastasidan foydalanardi. Shuning uchun Thorpe o'ynalgan barcha kartalarni eslab qolishi mumkin edi. Bunga ustunlikka ega bo'lish imkoniyatini berardi. Imkoniyat uning foydasiga bo'lsa, u o'z mablag'ining kattaroq qismini aks holda kamroq qismini tikardi. U qarta sanash usulini kashf etgandi. Bu ajoyib kashfiyot edi, chunki blackjack turli ko'rinishlarda yuzlab yillar davomida mavjud bo'lib kelgan va bu usul unga bir muddat katta daromad keltirdi. Ammo kazinolar uning strategiyasini payqab qolishdi va qarta sanashning afzalliklarini kamaytirish uchun o'yinga ko'proq qarta dastalarini qo'shishdi. Shundan so'ng Thorpe o'z yutuqlarini u yer yuzidagi eng katta kazino deb atagan fond bozoriga olib kirdi. U 20 yil davomida har yili 20% daromad keltiradigan hedge fondni tashkil etdi. Bu o'sha paytdagi eng yaxshi ko'rsatkich edi. U bunga blackjack stolida o'rgangan ko'nikmalarini fond bozoriga o'tkazish orqali erishdi. Thorpe hedgelashning yangi usulini, ya'ni muvozanatlash yoki kompensatsiya operatsiyalari orqali zararlardan himoyalanish usulini yaratdi. Thorpe buni matematik yo'l bilan amalga oshirdi. U yutish va yutqazish ehtimolliklarini tahlil qilib, ma'lum sharoitlarda ma'lum qonuniyatlardan foydalanib, garov o'ynash imkoniyatini o'z foydasiga o'zgartirish mumkinligi haqida xulosaga keldi. Aytaylik, Bob Alisaga aksiyalarga option sotadi. Faraz qilaylik, aksiya narxi ko'tarildi va endi Alisa uchun foyda kutilmoqda. Endi har bir qo'shimcha 1 dollar uchun aksiya narxi oshsa, Bob 1 dollar yo'qotadi. Ammo u bitta aksiyaga egalik qilish orqali bu xavfni bartaraf etishi mumkin. Shunda agar narx ko'tarilsa, u option bo'yicha 1 dollar yo'qotadi, lekin bu dollarni aksiyadan qaytarib oladi. Agar aksiya narxi tushib, Alisa uchun foydasiz bo'lib qolsa, Bob aksiyalarini sotadi va shu bilan hech qanday pul yo'qotmaydi. Bu dinamik hedgelash deb ataladi. Bu usul Bobga aksiyalar narxining o'zgarishidan minimal xavf bilan foyda olish imkonini beradi. Istalgan vaqtda P hedgelash portfeli V optionni ma'lum miqdordagi delta aksiyalar bilan
muvozanatlaydi. Bu asosan shuni anglatadiki, men sizga savdoning qarama-qarish tomonini o'z zimmamga olmasdan biror narsa sotish mumkin. Buni tushunishning yana bir yo'li shundaki, men siz uchun sun'iy ravishda option yaratdim. Men uni yo'q joydan dinamik trading orqali yaratdim. Dinamik hedjlash. Bubning misol deltasida ko'rganimizdek, undagi aksiyalar miqdori joriy narxlarga qarab o'zgaradi. Matematik jihatdan bu option narxining aksiya narxi o'zgarishi bilan qanday o'zgarishini ifodalaydi. Ammo Torp Bashelyening optionlarni narxlash modelidan qoniqmagan edi. Birinchidan, aksiya narxlari butunlay tasodif emas. Agar biznes yaxshi ishlayotgan bo'lsa, vaqt o'tishi bilan ular ko'tarilishi yoki yomon bo'lsa tushishi mumkin. Bashelyening modeli buni e'tiborga olmagan edi. Shuning uchun Torp optionlarni narxlash uchun aniqroq model ishlab chiqdi va bu o'zgarishni hisobga oldi. Aslida men bu modelni 1967-yilning o'rtalarida aniqladim va uni o'zim uchun ishlatishga qaror qildim. Keyinchalik esa o'z investorlarimdan buni sir saqlashga qaror qildim. G'oya asosan hamma uchun ko'p pul ishlashda edi. Uning strategiyasi shunday edi. Agar option uning modeli bo'yicha arzon bo'lsa, uni sotib olish kerak. Agar u qimmat baholangan bo'lsa, uni qisqa muddatga sotish, ya'ni unga qarshi garov o'ynash kerak edi. Shunday qilib, ko'pincha u savdoning g'olib tomonida bo'lardi. Bu 1973-yilgacha davom etdi. O'sha yili Fisher Black va Myron Scholes sanoatni o'zgartirgan teglamani ishlab chiqdilar. Robert Martin mustaqil ravishda o'zining versiyasini e'lon qildi. U stoxastik hisoblash matematikasiga asoslangan edi. Shuning uchun u ham e'tirof etildi. Men bu sohada yolg'iz bo'laman deb o'ylagandim. Lekin afsuski, Fisher Black va Myron Scholes bu g'oyani e'lon qilishgandi va ular modelni mendan yaxshiroq ishlab chiqishgandi. Chunki ularning xulosalarida juda aniq matematika hisobi bor edi. Bashelya kabi ular ham option narxlari va sotuvchilar ham xaridorlar uchun adolatli bo'lish kerak deb hisoblashardi, lekin ularning yondashuvi butunlay yangi edi. Ular aytishicha, agar Torp o'zining delta hedjlashi bilan qilgani kabi optionlar va aksiyalarning xavfsiz portfelini tuzish mumkin bo'lsa, unda samarali bozorda, adolatli bozorda bu portfel xavfsiz daromad stavkasidan ko'proq daromad keltirmasligi kerak. Ya'ni xuddi shu pulni eng xavfsiz aktivga, AQSh xazina obligatsiyalariga qo'yilgandagi daromaddan ortiq bo'lmasligi kerak. Faraz shundan iborat ediki, agar siz qo'shimcha tavakkal qilmayotgan bo'lsangiz, qo'shimcha daromad olish mumkin bo'lmasligi kerak. Aksiya narxlarining vaqt o'tishi bilan qanday o'zgarishini tasvirlash uchun Black, Scholes va Martin xuddi Torp kabi Bashelya modelining yaxshilangan versiyasidan foydalanishdi. Bu har qanday vaqtda aksiya narxi tasodifiy tarzda harakatlanishini, shuningdek, yuqoriga yoki pastga qarab umumiy tendensiyaga o'zgarishini ko'rsatadi. Bu ikki tenglamani birlashtirish orqali Black, Scholes va Martin moliyaviy sohadagi eng mashhur tenglamani yaratishdi. U har qanday turdagi shartnomaning narxini har qanday aktivga, aksiyalar, obligatsiyalar va boshqalarga bog'laydi. Ular bu tenglamani e'lon qilgan yili Chicago Option birjasi tashkil etildi. Nima uchun bu tenglama shunchalik muhim? Moliya sohasida u o'yinni qanday o'zgartirdi? O'sh, sababi shuki, siz bu xususiy hosilali differensial tenglamani yechganingizda option narxining aniq formulasini bir qator kirish parametrlarining funksiyasi sifatida olasiz. Ilk bor sizda aniq ifoda paydo bo'ladi. Parametrlarni kiritasiz va natijada raqam chiqadi. Shunda odamlar undan tradingda foydalana oladilar. Shunaqa. Bu ijtimoiy fanlarda akademik g'oyaning sanoat tomonidan eng tez qabul qilinishiga olib keldi. Atigi bir necha yil ichida Black Scholes formulasi Wall Street uchun optionlar savdosining mezoni sifatida qabul qilindi. Birjada savdo qilinadigan optionlar bozori portladi va endi u multitrillion dollarlik sanoatga aylandi. Bu bozordagi hajm har 5 yilda taxminan 2 barobar oshmoqda. Bu Mur qonunining moliyaviy ekvivalentidir. Kredit default swaplari bozori, OTS derivativlar bozori, sekuritizatsiyalangan qarz bozori kabi boshqa sohalar ham xuddi shunday tez o'sdi. Bularning barchasi multitrillion dollarlik sanoat bo'lib, u yoki bu tarzda Black Scholes Martin option narxlash g'oyasidan foydalanadi. Bu nafaqat hedge fondlar uchun, balki har qanday narsadan himoyalanishning butunlay yangi usulini ochib berdi. Hozirgi kunda deyarli har bir yirik kompaniya, hukumat va hatto individual investorlar ham tavakkalga qarshi himoyalanish uchun optionlardan foydalanadilar. Aytaylik, siz aviakompaniya boshqaryapsiz va neft narxining oshishi foydangizga salbiy ta'sir qilishidan xavotirdasiz. Black Scholes Martin tenglamasidan foydalanib, bu xavfni aniq va samarali himoyalash usuli mavjud. Siz neft narxini kuzatib boradigan moslama sotib olish optionini narxlaysiz va agar neft narxi oshsa, bu option foyda keltiradi.
Bu esa sizga to'ldirishingiz kerak bo'lgan yoqilg'ining yuqori narxini qoplashga yordam beradi. Shunday qilib, Black Scholes Martin xavfni kamaytirishga yordam berishi mumkin. Bundan tashqari, Oliy Varashni ham ta'minlashi mumkin. Aksiyalar bilan savdo qiluvchi kunlik treyderlar va GameStop aksiyalariga qarshi garov o'ynagan hedge fund short sotuvchilar o'rtasidagi davom etayotgan kurash natijasida aksiyalar narxi 700% ga ko'tarilgan. GameStop turli sabablarga ko'ra juda qiziqarli misol, ammo bu vaziyatda optionlar muhim rol o'ynadi. Chunki Redditning Wall Street Bets kichik kanaldagi foydalanuvchilarining kichik guruh aksiyalarini qisqartirgan va kompaniya biznesdan chiqib ketishiga garov o'ynagan hedge fund menejerlari jazolanishi kerak degan qarorga keldi. Shuning uchun ular narxni oshirish maqsadida GameStop aksiyalarini sotib olishdi. Ma'lum bo'lishicha faqat aksiyalarni sotib olish yetarli emas ekan. Chunki 1 dollarlik naqd pul bilan siz 1 dollarlik aksiya sotib olishingiz mumkin, lekin xuddi shu 1 dollarlik naqd pul bilan siz 1 dollardan ancha ko'p qiymatli aksiyalarga ta'sir qiladigan optionlarni sotib olishingiz mumkin. Ba'zi hollarda 1 dollarlik optionlar orqali 10 yoki 20 dollarlik aksiyalarga ta'sir o'tkazish mumkin. Demak, bu qimmatli qog'ozlarda tabiiy leverage mavjud. Natijada ham aksiyalarni ham optionlarni sotib olish narxlarining juda tez ko'tarilishiga olib keldi. Bu esa hedge fund menejerlarining tez orada katta miqdordagi mablag'larini yo'qotishiga sabab bo'ldi. Xosralar uchun bu bozor qanchalik katta? Black Scholes Martin modelidan kelib chiqqan bu butun soha qanchalar keng? Xosralar bozorining hajmi haqida turli taxminlar mavjud. Avvalo xosala nima ekanligini aniqlab olaylik. Xosala bu qiymati boshqa moliyaviy vositadan kelib chiqadigan moliyaviy vosita. Masalan, option hosilaga misol bo'la oladi. Umuman olganda, jahon derivativlar bozorining hajmi bir necha 100 trillion dollarga yetadi. Bu ular asoslangan qimmatli qog'ozlar hajmiga nisbatan qanday? Bu asosiy qimmatli qog'ozlardan bir necha barobar ko'p. Gapingizni bo'laman, lekin bu g'alati tuyuladi. Narsaning o'zidan ko'ra unga asoslangan narsalarga ko'proq pul tikish mantiqsiz-ku. To'g'rimi? To'g'ri. Bu qanday ma'noga ega ekanligini tushuntirib bering. Chunki optionlar asosiy narsani olib, uni 5, 10, 20, hatto 50 ta narsaga aylantirish imkonini beradi. Shunday qilib, biz optionlar va xosiralar deya ataydigan bu qog'ozlar aslida asosiy aktivning ko'plab turli xil versiyalarini yaratishga imkon beradi. Bu versiyalar odamlarning o'z tavakkal va daromad afzalliklariga ko'ra ma'qulroq bo'lishi mumkin. Bu bozorlar va jahon iqtisodiyotini barqarorlashtiradimi, beqarorlashtiradimi yoki umuman ta'sir qilmaydimi? Uchala holat ham bo'lishi mumkin. Ma'lum bo'lishicha, normal sharoitlarda bu bozorlar juda muhim likvidlik va barqarorlik manbai hisoblanadi. G'ayritabiiy vaziyatlarda, ya'ni bozordagi stress davrlarida bu qimmatli qog'ozlarning barchasi bir yo'nalishda, odatda pastga harakat qilishi mumkin. Ular birgalikda pastlaganda esa bu bozorning juda katta inqirozini keltirib chiqaradi. Bunday sharoitlarda xosiralar bozori bu turdagi bozor buzilishlarini kuchaytirishi mumkin. 1997-yilda Martin va Scholes iqtisod bo'yicha Nobel mukofotiga sazovor bo'lishdi. Blackning hissasi ham tan olindi, ammo afsuski u 2 yil oldin vafot etgandi. Biz optionlardan katta pul ishlashimiz mumkin edi, lekin Black va Scholes bu sirni hammaga aytib qo'yishdi. Optionlarni narxlash formulasi endi hammaga ma'lum bo'lgani uchun hedge fondlar bozor samarasizligini aniqlashning yanada yaxshiroq usullarini topish kerak bo'ladi. Bu yerda Jim Simons paydo bo'ladi. Fond bozori bilan shug'ullanishdan oldin Simons matematik bo'lgan. Uning Riemann geometriyasi bo'yicha ishlari matematika va fizikaning ko'plab sohalarida, jumladan tugunlar nazariyasi, kvant maydon nazariyasi va kvant hisoblashlarida muhim ahamiyatga ega bo'lgan. Sharon Simons nazariyasi esa tugunlar nazariyasiga matematik asos yaratdi. 1976-yilda Amerika matematika jamiyati unga geometriya bo'yicha Oswald Veblen mukofotini topshirdi. Ammo akademik karyerasining cho'qqisida Simons yangi qiyinchiliklar izlay boshladi. 1978-yilda Renaissance Technologies kompaniyasini tashkil etganida uning strategiyasi fond bozorida qonuniyatlardan topish uchun mashinali o'rganishdan foydalanish edi. Qonuniyatlar esa pul ishlash imkoniyatlarini yaratadi. Asl vazifa juda katta hajmdagi ma'lumotlarni to'plash edi. Dastlabki paytlarda biz buni qo'lda bajarishimizga to'g'ri keldi. Biz federal zaxiraga borib, foiz stavkalari tarixi va shunga o'xshash ma'lumotlarni nusxalab olardik, chunki ular hali kompyuterlarda mavjud emasdi. Uning fikriga ko'ra, bozor juda murakkab bo'lib, hech kim aniq bashorat qila olmas edi.
Ammo Simons sovuq urush davrida AQShning mudofaa tahlili institutida ishlagan va u yerda rus kodlarini ko'p miqdordagi ma'lumotlardan qonuniyatlarini ajratib olish orqali ochgan edi. Simons shunga o'xshash yondashuv bozorini ham yenga olishga ishonardi. Shundan so'ng o'zining akademik aloqalaridan foydalanib, topolgan eng yaxshi olimlarni ishga yolladi. O'shanda ishga qabul qilish mezonlaringiz qanday edi? Agar ular moliya haqida hech narsa bilmasa, aynan kimni izlagansiz? Fizika bo'yicha doktorlik darajasiga ega bo'lgan, 5 yillik tajribaga ega, bir nechta sara maqolalar yozgan va shubhasiz astronomiya, matematika yoki statistika sohasida iqtidorli bo'lgan shaxslarni ilm-fan bilan shug'ullangan va uni mukammal uddalagan odamlarni. Matematiklar va fiziklar bu sohaga jalb etilgani ajablanarli emas. Birinchidan, moliya, matematika fani dotsenti bo'lishga nisbatan ancha yuqori daromad keltiradi. Ko'plab matematiklar uchun option narxlarining jozibadorligi ularning kasbiy faoliyatidagi boshqa har qanday narsadan kam emas. Ulardan biri yashirin Markov modellarining asoschisi Leonard Baum edi. Xuddi Einstein atomlarni bevosita kuzata olmasak-da, ularning mavjudligini chang zarrachalariga ta'sir orqali aniqlash mumkinligini tushunganidek, yashirin Markov modellari ham bevosita kuzatib bo'lmaydigan, ammo kuzatishimiz mumkin bo'lgan narsalarga ta'sir ko'rsatadigan omillarni topishga qaratilgan. Tez orada Renaissance o'zining hozirda mashhur bo'lgan medalyon fondini ishga tushirdi. Yashirin Markov modellari va boshqa ma'lumotlarga asoslangan strategiyalardan foydalanib, Medallion fondi barcha davrlarning eng yuqori daromadli investitsiya fondiga aylandi. Bu esa UCLA'dan Bradford Cornell'ning o'zining Medallion fondi eng yorqin qarshi misol nomli maqolasida samarali bozor gipotezasining o'zi noto'g'ri bo'lishi mumkin degan xulosaga kelish sabab bo'ldi. 1988-yildan men bu gipotezani AQSh fond bozorida sinovdan o'tkazib, maqola chop etdim va gipoteza noto'g'ri ekanligini aniqladim. Siz ma'lumotlarga asoslanib bu gipotezani rad etishingiz mumkin. Demak, fond bozorida bashorat qilish imkoniyatlari mavjud. Demak, bozorni yengish mumkin demoqchimisiz? Agar sizda to'g'ri modellar, tegishli tayyorgarlik, resurslar, hisoblash quvvati va boshqa zarur vositalar bo'lsa, bozorni yengish mumkin. Ha. Fond bozoridagi qonuniyatlarini va tasodifiylikni topgan odamlar ko'pincha fiziklar va matematiklar bo'lishgan, biroq ularning ta'siri faqat boylik orttirish bilangina cheklanib qolmadi. Bozor dinamikasini modellashtirish orqali ular tavakkal haqida yangi tushunchalar yaratdilar va butunlay yangi bozorni ochdilar. Ular derivativlarning aniq narxi qanday bo'lishi kerakligini aniqladilar va shu orqali bozor samarasizligini bartaraf etishga hissa qo'shdilar. Qiziq tomoni shundaki, agar biz fond bozoridagi barcha qonuniyatlarni aniqlab olsak, ularni bilishimiz, ularni yo'q qilishimizga imkon beradi. Shunda biz nihoyat barcha narx o'zgarishlari haqiqatdan ham tasodifiy bo'lgan mukammal samarali bozorga ega bo'lamiz. Tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling va like bosing. Va albatta, qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Agar sizga yoqqan bo'lsa, do'stlaringizga ham ulashing.